Avvalambor assalomu alaykum barcha bizni kuzatib borayotgan aziz muxlislar. Bugun Moskvada bir inson kelgan, san'atkor do'stimiz Ahror Baxshi. Avvalambor assalomu alaykum, aziz muxlislar, qadrdonlar. Mana Moskvada Sherxon akam har kuni bir ro'b дежур xizmatlar rosa ko'p ekan. Akamga aytdim, aka, xudo xohlasa tez kunda birga konsert qo'yamiz inshaalloh dedim. Barcha muxlislarni hali e'lon qiladi akam. Omadini bersin, ijodlarga omad tilaymiz. Chiqib qolamiz konsertda. Xudo xohlasa tez kunda Tez kunda premyera bor hali. Ahror Baxshi Akam. do'stimiz bilan chiroyli chiroyli konsertlar Rossiya bo'ylab. Ждать qilingizlar просто. Kutamiz. Jonlaringiz sog'.